Bugungi kunda Toshkent davlat yuridik universitetiga qarashli 3 ta 1, 2 va 3-sonli talabalar turar joylari faoliyat yuritib kelmoqda. Universitetning 1 va 2-sonli talabalar turar joylari Olmazor tumani Talabalar ko'chasi 192-uy manzilida, 3-talabalar turar joyi esa Uchtepa tumani 12-mavze 67-A uy manzilida joylashgan. Universitetning 3 ta talabalar turar joylarida 1137 ta yashash o'rinlari mavjud. Shundan 292 o'ringa ega 1-sonli talabalar turar joyi Jinoiy odil sudlov fakultetiga, 297 o'ringa ega 2-sonli talabalar turar joyi Xalqaro huquq va qiyosiy huquqshunoslik fakultetiga, 548 o'ringa ega 3-sonli talabalar turar joyi esa ommaviy huquq hamda xususiy huquq fakultetlariga taqsimlangan. Mazkur talabalar turar joylarida istiqomat qilayotgan talaba yoshlar uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Binolarda o'quv zali, ma'naviyat va ma'rifat, dam olish, 5 ta muhim tashabbus xonalari, qolaversa umumiy foydalanish joylari, oshxona, hojatxona, yuvinish xonasi, dush tashkil etilgan bo'lib, turar joyning har bir xonasida xonalardan to'g'ri, oqilona foydalanish bo'yicha yo'riqnomalar ilingan. Qavatlarga kir yuvish mashinalari va mikroto'lqinli pechlar qo'yilgan. Barcha turar joylarda Wi-Fi o'rnatilgan. Bundan tashqari, talaba yoshlarning yashashi, o'z ustida mustaqil ishlashi, dam olishi hamda sport, san'at va boshqa to'garaklar hamda klublarda qatnashish uchun zarur sharoitlar mavjud. Shu bilan bir qatorda xorijiy davlatlardan kelib, Toshkent davlat yuridik universitetida tahsil oladigan chet el fuqarosi bo'lgan talabalar uchun ham alohida yashash xonalari ajratilgan. U yerda talabalar o'zlarini erkin his qilishlari uchun zaruriy sharoit bilan ta'minlangan. Jumladan, zamonaviy jihozlangan oshxona, dam olish xonasi talabalar xizmatida. Talabalarni turar joylarda talabalar nazoratini yanada kuchaytirish hamda ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida bir qator chora-tadbirlar ishlab chiqilib, amalda tatbiq etilib kelinmoqda. Xususan, joriy o'quv yilida talabalar turar joyiga kirib chiqishini nazorat qilish hamda begona shaxslarni bino ichiga ruxsatsiz kirishlarini oldini olish maqsadida yangi Face ID turniketi o'rnatilgan. Shuningdek, talabalar turar joyi binosida ham talabalar xavfsizligini ta'minlash va ularni nazorat qilish uchun bino ichiga va tashqi hududiga kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Talabalar turar joyida profilaktika inspektorlari va qalqon jamoat a'zolari ishtirokida muntazam nazorat ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Bir so'z bilan aytganda, talaba yoshlarga ko'rsatilayotgan xizmatlarni ijobiy deb baholashimiz o'rinli.